Martabul o'ylay, endi suv tekin narxlarda. Undan tashqari ichida bonuslari bilan. Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Agroservis do'konidan endi har bitta martabulog olgan insonga bittadan dori apparat qo'shib beramiz. Bitta martabulog olsangiz, bitta dori apparat, 10 ta martabulog olsangiz, 10 ta dori apparat prostata tekinga qo'shib beriladi. Hamda martabuloglarda ham narxi suv tekin bo'lib ketdi. Narxlari ham juda ham tushib ketdi. O'shani hisobiga biz sizlarga 9 ot kuchli martabulogni puliga akala 17 ot kuchli 1 yildan garantiyalari bor martabulog beraveramiz. Aytib o'tganimdek, atrofda 9 ot kuchli metablogni puliga 17 ot kuchli metablog hamda ichida mana bunaqa dori apparatlari bonuslari bilan beriladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxi 17 ot kuchli metablog, 5 qatorda 10 qator freza, starterli varianti, tiga firmaniki bo'lyapti akalar. 1 yildan garantiyalari bor. Pursinlarini ham ko'rishinglar mumkin. Bizda yolg'on yashiq bo'lmaydi. 192F motorlari bilan jihozlangan starterli kalitta zavodet bo'ladi. 1 yildan garantiyalargacha bor. Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Xo'p, yoqilg'i turiga keladigan bo'lsak, yoqilg'i turi akalar benzin. Benzin balki 5 litrli soatiga 7-8 gramdan benzin rasxod qilib beradi. Undan tashqari jat to'layman deganlarga, jatga qishloq xo'jaligi suv nasos, karter apparatlar, pompa to'layman deganlarga bemalol orqa tomondagi qishloq xo'jaligidan foydalanishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, atrofda 9 ot kuchli martabuloydi ham 7 million 300 mingga sotilayotgan bir paytda agroservis do'konidan 7 million 300 mingga 17 ot kuchli martabulog. Undan tashqari frezalar ham ko'proq, 5 qatorli freza. Undan ham tashqari bonuslari bilan 7 million 300 ming so'mga shuncha narsa xarid qilib olishingiz mumkin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib, agroservis do'konidan xarid qilishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, qarindosh urug' o'rtaq yarimlar bilan kelib qolib, bitta emas, ikkita, ikkita emas, to'rtta martabulog oladigan bo'lsangiz ham farqi yo'q. Har bitta martabulog uchun bittadan mana shunaqa dori apparat tekinga qo'shib beriladi. Kelasiz, martabulogni tanlaysiz, shu yerda ishlatib tekshirib beramiz hamda bonuslaringiz ham tekinga olib ketish vazifasini qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, martabulog olaman deb yurganlarga jo'natib ko'zlaring. Arzon va hamyonbop narxlarda 17 ot kuchli martabulog, 9 ot kuchli martabulogni ham sem ham 7 million 300 ming so'mga quruq frezasi bilan olyapti. 17 ot kuchli martabulog, 5 qatorda 10 qator freza, undan tashqari bonusi, bonusidan tashqari 1 yil garantiyalargacha qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Ekranda nomerlar qoldiryapmiz. Undan tashqari mana spejatkalar, rotorni o'tmaydi onlar. Undan tashqari pluglari, frezalari, mana bunaqa martabuloglarga shu hozir ko'rsatib o'tgan martabulogimga mana bunaqa rotorni kasilkalari kelgan ekanlar. Undan tashqari do'konni ichida barcha turdagi gusunitsa apparatlari va instrumentlarni bizni do'konimizdan 100% topishingiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, tezda xarid qoradigan joyi. Bonuslarimiz ham soni cheklanmagan. Kimga qiziq bo'lsa, bitta martabulogni olasiz va shetdan bitta dori apparat. Shuni otalar mashinaga tezda yuklab, tekinga xarid qilib ketasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.